Futbolkalar narxi 15 ming so'm. Razmerichi? 54, 56, 58 ekan razmeri. Narxi 15 ming so'mdan ekan. Keyin tevapaslar, bular ham adashmasam yo'qqa ekan, bahorga ekan tevapaslar ham. Qanchadan tevapaslar? 70 ming. Tevapaslar 70 ming so'm ekan. Razmeri qancha chiqadi? 46, 48, 50. 10 bo'slarchi? Ular 4 talik ular. Ular 4 talik ekan. 46, 48, 50 shunaqa. Aha, narxichi? 45 ming. Narxi 45 ming so'm ekan. Bu tomonda endi velvetlar yuqasi ekan, bular qanchadan? 60 ming, 50 ming. 60 ming, 50 ming so'm ekan velvetlar. Nomeringizni qo'yaymi aka? Qo'yavering. Nechilik? Telefon nomerlari 99lik 462 462 56 46 raqamiga aloqaga chiqinglar. Bizda kurerlik xizmati mavjud. Nomerlarimizni 33lik 309 41 87, 93lik 309 41 87 nomeriga aloqaga chiqinglar. Buni yengi uzun qancha? 15. Yengi uzun ham 15 ming so'm ekan. Buni ham razmeri bor a? Buni razmeri ham shular bilan bir xil a? O'chirdik.